Barchaga assalomu alaykum, Marbek kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh o'rtoqlar, bugun sizlar bilan yangi boyni sarguzashtlarini davom ettiramiz. Tanaffusdan avval sizlardan ming bor uzr so'rayman. Ushbu yangi boyning sarguzashtlari juda ham cho'zilib ketdi. Chamasi 10 kun, 12 kun ichida hech qanaqa videolar qo'yib borilmadi. Shuning uchun ming bor uzr so'rayman. Bundan keyingi videolarda hech bo'lmaganda chamasi 3 kunda, 4 kunda, uzog'i 1 haftada qo'yib borishga harakat qilaman. Sababi bu yangi akkaunt, ushbu yangi akkauntda har kuni video chiqargandan foyda yo'q. Nima uchun? Chunki dushalani to'plash kerak, qiladigan kunlik arzimagan kichkintakkina o'zini ishlari bor. Har bitta kichkina ishlarni ham ko'rsatib borishga sal odam uyalyapti. Shuning uchun agar xafa bo'lmasanglar, har 3 kunda, 4 kunda video chiqarib borishga harakat qilaman. Xo'sh, qisqa tanaffusdan so'ng boshlaymiz. Akkauntingizni juda ham tezda kuchaytirishni xohlaysizmi? Magazindagi dushalar narxini ko'rib boshingiz aylanib ketyaptimi? Unday bo'lsa tezda Apple Display'ga murojaat qiling. Eng arzon narxlarda Android hamda iOS'lar uchun dushalarni sotib oling. Va bu hali hammasi emas. Minoralarni farq qilish xizmati ham bor. Eng zo'r Almaska va Epiclarni qo'lga kiriting. Barchasini eng arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Umarbek 505 promo kodi orqali har bir xaridingiz uchun 500 ta va undan ko'p dushalarni bonusiga olasiz. Donatni to'plamlar sotib olmoqchisiz-ku, ammo sotib olishga qiynalyapsizmi? Albatta, biz sizga yordam beramiz. Hattoki Combat Pass'ni ham sotib olishingiz mumkin. Ushbu Combat Pass'ni to'liq sotib olganingizdan keyin tilli jangchingiz brutal yiqilish xususiyatiga ega bo'ladi. Tez-tez shoshiling, Apollo Play'ga murojaat qiling. Xo'sh o'rtoqlar, ushbu katta shamol minorasida birgalikda hozir 50-chi qavatdagi Boss Kenshi'dan o'tishga harakat qilamiz. Ushbu minorada atigi 2 dona urinishim qolgan. O'xshasa 2 minora ikkala urinishda o'tib ketishga harakat qilaman, chunki bu bossdan joni bilasizlar 100 mingtadan oshuv bo'ladi. Bizning jamoa esa o'rtacha darajada kuchli desak ham adashmagan bo'laman. MK11 Lukan orqali Brand Space Priyom hamda orasida ikkinchi Space Priyomlarni tiqib o'tib ketishga harakat qilaman. Obbo, keyin seni bu yerda berib qo'ydik. Ikkinchi Space Priyomimiz tayyor, lekin Lukanda qum bo'ron qum turibdi. Unaqa katta blok hali ko'rib turganingizdek bizga qum yopishgandan so'ng bizni umuman ko'p narsadan mahrum qilib qo'yadi. Birinchidan bizni qonga belaymiz. Ikkinchidan yo'llayotgan zarbalarimiz hali foiz juda ham past bo'ladi. Ana undan so'ng himoyani buzib o'tish uchun bizning blok breykerimizni foizi ancha muncha tushib ketadi. Bir xil aytishi mumkin, agar ikkita blok breyker qo'ysak-chi, balkam o'tib ketarmiz deyish mumkin. Yo'q. 3 ta blok breaker qo'ysangiz ham yodingizda tuting. Faqatgina bitta blok breakerni 45 yoki 35 foizli blok breakerlar bor. Aynan bitta dona blok breaker ishlaydi. Bu sinalgan. Xo'sh, bu yerda hozir Kenshini 40 ming atrofida jonini qoldirdik. Bir amallab ushbu qavatdan bitta turmushda o'tib ketamiz degan umiddaman. 17 ming, 15 ming joni qoldi. Mana shu yerda o'ldirib keta olamiz ham. 1400 joni qolgan edi, lekin u ikkinchi spes priyomini qo'lladi hamda Lukanimni urib-urib savalab tepdi. Sur yo'qol bittan deganday qilib. Hamma hech qisi yo'q. Yana bitta urinishimiz bor. Ushbu bitta urinishimizda bemalol o'tib ketamiz degan umiddaman. Hamda bizga bu yerda aynan bu qavatda tilla jangchi beradi. Xo'sh, bizga qanaqangi tilla jangchi berar ekan? Birgalikda o'rtoqni kuzatib boramiz. Xo'sh. Lukanni o'zi bitta jangga kirishib o'ldirib qo'yadi degan umiddaman. Yo'q, shundan o'ldira olmadi-yu, lekin bitta nunchakis bilan urib
Bu yerde yuttik. Hoş biz geldim ha. Dilla. Kunglau fokus şaşlı. Apay cüneyem yakışı brençli yani ki. Kutarıp gittiği bolana. Bu cüneyem yakışı. Hoş anımdan son tremorını bu yerde ispitaniyasını oynayışı hareket kılamızı albette. Hamda tremorını ikinci sliyaniyemi de birinci sliyaniyemi de uşengi karab olup çıkıp gittiğimizi. Hoş. Hoş ortalığı uz ile de nime gaple, nime yengeli ile. Katta şamol minarasından otuştu. Kinalmi yapsılamı. Agar uşbu minarda sizlerine nime dur kuynayotken busa. Albatta kabin tarihi yazıp otu ile. Qo'limizdan kelgancha savollarga javoblar berishga harakat qilamiz. Hamda bizning Telegramda o'zimizning kanalimiz bor, chatimiz bor. Bemalol o'sha yerga qo'shilib, sizlarni qiynab kelayotgan savollarga javoblar topishingiz mumkin. Biz u yerda hozir 73-tagiga yetdik. Juda ham bir-biridan ajoyib bo'lgan mavzularda o'zaro suhbat qilib boryapmiz, fikr almashyapmiz. Bilmaganimizni o'rganyapmiz, bilmaganlarga o'rgatyapmiz. Albatta, qo'shiling yodingizdan chiqmasin. Xo'sh, bu yerda mana tremorni ham olib ketdik. Shu shunda yana bitta slyaniyani qo'lga kiritamiz. Xo'sh, tremor. Bu yerda nechinchi slyaniyada yodimdan ham ko'tarilib qopti. Ming bor uzr so'rayman sizlardan o'rtoqlar. Ha, birinchi slyaniyaga olimizni hamda bizga tremorni o'zini qurol yarog'ini beradi. Eh, tremor. Yana bitta slyaniyani olishga urinib ko'ramiz hamkini. Mask elementlar zimli 65 tushani oldik bu yo'lda. Xo'sh, bizni qiladigan keyingi ishlarimizdan bittasi men bor uzr so'rayman sizlardan video juda ham kech chiqib ketgani uchun. Mana bu yerda endi keyingi joyga o'tamiz. Bu yerda biz pakopening qilishga harakat qilamiz. Ko'rganingizdek bu yerda men 70-qavatdagi katta shamol minorasida 70-qavatdagi bosga yetib keldim. Albatta bu Raiden is Injustice 2. Lukanda o'sha snaragalar turibdi, hech qanaqa o'zgarishlarsiz. Xo'sh, bitta urinishimiz bor, bitta urinishda o'tib keta olamizmi degan umiddaman. Harakat qilib ko'ramiz, lekin sal qiyinroq bo'ladi, chunki bu juda ham kuchli raqib. Aynan bu Raiden Injustice katta passivkasi juda ham boy jangchi bu. Mana bizga o'zini passivkasida bor kichkintakkina qumchasi bor tutuni, tutun ko'rinishida. Bu tutun ko'rinishi nimaga ega deb so'rasangiz, bizni space programlarimizni sekingina nolga tushirishni boshladi. Xuddiki Sub-Zero MK11da marazilka bor-ku. Ana o'sha marazilka tushganda bizning space programlarimiz sekin-sekin nolga tushadi, hamda harakatlanishimiz ham juda ham sekinlashib ketadi. Hozir bu yerda mana almashib o'ynayapmiz. Timingga qarab almashib o'ynashga harakat qilaman. 4 sekunddan so'ng bizga qum keladi va tez almashishga ulgurishimiz kerak. Xo'sh, mana bu yerda bismena qilmasak bo'lmaydi. Birinchi space program kelishi orqali tiqamiz. Qancha o'rin? 9.5. Arzimagan o'rinlar. Bu yerda ham adashmasam bittada o'ta olmayman, chunki bundan avvalgi bossda 2 ta urinishim ketgan edi. Bu bossda-ku tem bo'li 2 ta ketadi. Xo'sh, Lukanni, MK11 Lukanni, mana shu birinchi space programni eng zo'r tomoni, misol uchun raqib taraf blokka himoyaga turgan paytida ham birinchi space programni himoyasini yorib o'ta oladi, hamda qalqon ham yorib o'tadi. Xabaringiz bor, raqib tarafda qalqon, nafaqat raqib tarafda, ham raqib tarafda, ham biz tarafda qalqonimiz buzilsa, bizlarga katta miqdorda zarbalarni kiritsa bo'ladi. Hozirda bu yerda bizda 50 soniya vaqtimiz bor. Raidenda esa 55% joni qoldi.
Xo'sh, bu yerda biz hozir tez-tezda almashib o'ynamasak bo'lmaydi. Hozir 2 sekunddan keyin bizga qum keladi. Tezda mana shuni. Afsus, birinchi space priyoma havoga uchib ketdi. Xo'sh, Raiden Kenshin chiqarib yubordi. Kunglao uchadi. Agar Kunglao'ni o'ldirib qo'ymasa, ikkinchi space priyoma yaxshi probo bloki bilan bor. Ammo bizga qum bu yerda tezda uchib keldi. Lukanga tezda o'ziga almashib olishimiz kerak. Lukanning ham joni unchalik ko'p emas ekan, arzimagan 9000 atrofida ikkinchi space priyomni qo'llab ko'rardim u. Ham qo'llab ko'rdim, lekin bu yerda himoyani buzib o'tib bo'lmaydi. Mana shunisi chatoq. Lukanimiz bu yerda tezda o'ladi. Eh, Raiden, Raiden. To'qirtirib tashiman sanlarni deyapti-ku. Hozir gaplashamiz san bilan. Bizga bu yerda Jackie Briggs'ni kartasi tushdi. Ko'rib turganlarda o'rtoqlar yangi boy akkauntida aytgancha bitta narsani aytib qo'ymoqchi edim. Ushbu ikkala minorada men umuman abnavit qilmasdan o'ynayman, chunki dushalarni tez-tezda yig'ib, to'plamni ochib borib, tezda akkauntimizni kuchaytirishimiz kerak. Shavka minorasida esa 92 qavatda ekanman, yana arzimagan 8 dona talant tangasi kerak. Tepadagi bistro bitvada esa ancha-muncha joyga kelib qo'ydim. Uncha o'ynagim kelayotgani. Bu o'yinda fraksiyada esa ko'rib turibsizlar 1760 ta tangani qonli rubinni yoqib qo'ydim. Albatta biz bu yerda hozir skorpionni sotib olamiz. Hamda undan keyingi sotib oladigan jangchimiz bu albatta klassik yermak bo'ladi. Klassik yermak bosslarga qarshi sapr tonnida juda ham katta foydasi bor. Mana klassik skorpionni ham oldik. Xo'sh, ana endi biz zadanlarni ko'rib tursa hali pastki joyini ocha olganim yo'q, lekin bu yerda mana zadanlarga qo'yib chiqamiz. Aynan 8 soatlik zadanlarga qo'yib chiqamiz. Chunki slava shkalasi to'lgandan keyin bizga tilli jangchini ham berishi mumkin. Adboriylarni ko'rib turganlaringizdek, sekin-sekin o'ynab, hammasini yetkazib qo'yishga harakat qilaman. Sizlarga ham ushbu maslahatim. Tremorni ham mana oxirgi joyga keldik, lekin bu yerda qanchalik o'ta olaman, bilmayman. Kolleksiyamiz esa mana shunday ko'rinishda hozir turibdi. O'rtacha me'yorda kolleksiya. Ushbu akkauntni men to'g'risi har kuni ham kirib o'ynay olayotganim yo'q. Har kuni o'ynasa yaxshi natijaga erishaman degan umiddaman. Xo'sh, bu yerda biz kolleksiyamizni ko'rib boryapsizlar. O'rtacha me'yorda desak ham bo'ladi. Skorpionni ho'p birinchi space priyomni to'ldirib qo'ymadim, lekin hech qanaqa karta yo'q ekan to'ldirishga. Hali bu akkaunt juda ham kuchli bo'lib ketadi degan umiddaman. Mana snaregalardan ushbu qo'lga kiritgan bor snaregalarim minoralardan o'zi random bo'lib tushgani hammasi shu. Xo'sh, ko'rib turganingizda endi biz bu yerda 2000 ta dushamiz bor, hamda 1 million 200 atrofida tangamiz bor. Ushbu hammasini ishlatishga harakat qilamiz. 70 ming tali naborni ochamiz. Albatta bizga qurol-yaroqlar juda ham kerak. Bundan keyingi aynan bundan keyingi to'plam ochishlarda esa 30 ming tali bilan aralashtirib ko'proq ochamiz. Xo'sh, bizga bu yerda Mold gneva 2 marta tushdi, yaxshi. Mask elementlar zimli tushdi. Endi skelet ruka terminatorniki, hamda kibor ruka, hamda respiratorlar tushdi. Yomon emas. Xo'sh, qolgan tangamizga ham tez snaregalarni sotib olamiz. Bizga bu yerda asosan himoyani buzib o'tuvchi blok breakerlar juda ham zarurdir. Xo'sh, qay darajada hozir omadimiz keladi, birgalikda kuzatib boramiz. Atigi bitta dona preliminar povyaska Night Wolf'ni o'zini qurol yarog'i tushdi, lekin yaxshi bitta dona bo'lsa ham blok breaker tushgani. Biz bu yerda endi MK1 naborlarini ochishga harakat qilamiz. Ushbu to'plamdan xabaringiz bor. 4% kimga edi? Scarlet kamidi. 3% Sub-Zero hamda Scorpion'ga edi. 5 ta to'plamga yetadigan dushamizni to'plab qo'yamiz.
Ushbu videoni yozib olganimga juda ham ancha bo'libdi. Chamasi 3 kuncha bo'lgan edi. Eng katta xatolarimdan bittasi xabaringiz bor. O'yinimizga Combat Cup to'plami kirib kelgan edi. Agar shu 2000 ta dushani Combat Cup to'plamini o'ziga ishlatganimda chamasi u yerdan 7 ta doni ocholarmidim? Taxminan 6 ta doni to'plam ochganimda 6 ta joniga tushganda ham minorlardan bemalol o'tib ketsa bo'lar edi. Mani eng katta xatolarimdan bittasi ushbu mana hozir bo'layotgan pack openingdagi pack openingimizga Combat Cup to'plami kirib kelishiga 3 yoki 4 uzog'i maksimum 5 daqiqa qolganda ushbu pack openingni qilgan edim. Eng katta xatolarimdan bittasi. Chunki u to'plam ham o'z-o'zidan eyo beyo deb kirib keldi. Hamar hech qisi yo'q, nima deymiz? Hali omadimiz keladi. Johnny Cage'larni, Sony Blade'larni hali asabimizni ko'tarmaydigan darajada kuchaytirib, hamda ularni sotadigan paytimiz ham keladi. Xo'sh, bu yerda bizni ko'rib turganlardek baraka tushdi. Lukan ogniy kulaki tushdi, klassik Kano hamda ikki marotaba Treyburg Sub-Zero tushdi. mana shunaqa gaplar o'rtoqla. Mana bu yerda bizda hozir Bayboy propiskda qandaydir atbor edi, bitta joyni olgan ekanmiz, tangasini olamiz 100 tani. Bizga bu yerda nima berar ekan, birgalikda kuzatib boramiz. 30 ta dusha ekan. Yomon emas, 57 ta dushamiz shunda kapilkada turgan bo'ladi. Xo'sh. Undan keyingi qiladigan ishlarimizdan bittasi mana snaryagrani ko'rib turibsizlar, mana ham HP'larni. Aynan mana shu Xram Linkuen, Blagoslovenie Fujina, yana ikkita HP bor, esimdan chiqib qoldi. Aynan mana mana shu HP'larni tezda 4-chi snaryaga ko'tarib olishni maslahat beraman. Eng kerakli buxta ekan. Buxta o'zi 4-chi snaryada maksimum turgan ekan. Mana bular jangchilarimizni poddeshkalari, ushbu poddeshkalarni hali kuchaytirishga ancha muncha vaqtimiz, asabimiz ketadi. Katta shamol minorasida esa 70-chi qavatda turganimiz. Xo'sh, bizga bu yerda 70-chi qavatdan oddiy bo'lmagan qurol-yaroq berar ekan, hamali hech qisi yo'q. Borriga baraka degandek. Xo'sh, bizni kolleksiyamiz hozirda shunlardan iborat bo'lib keyingi pack openinglarimizda bundan-da kattaroq yutuqlarga erishamizga umiddaman. Va albatta men qaytargan xatolarni sizlar ham qaytarmanglar. Yana bir marta men uchun bir marotaba dars bo'ldi. Albatta bu qanday dars? Har doim dushani saqlab qo'yinglar. Boshqa videolarimda o'zim sizlarga aytaman. Dushni to'pladinglarmi yoki dushni sotib oldinglarmi? Tezda borib MK1 Istanbulga yopishmanglar deyman-ku. Ammo men bu yerda o'zim aynan o'sha naborga yopishib, tezda sotib olganim eng katta xatolardan bo'ldi. Ana endi dushani tez-tez to'playimiz, to'playimiz, faqatgina to'playimiz. Ochadigan payt keladi, o'sha momentni kutib olamiz. Bu yerda esa biz 8 soatlik zadaylarni qo'yib chiqib ketamiz. Xo'sh, 8 soatlik kimlarni qo'ysak ekan? Albatta 8 soatlik qo'ysi, Slava shkalasi to'lgandan so'ng omadimiz kelsa, tilla jangchini ham olib chiqib ketishimiz mumkin. Zadaniyalar orqali tilla jangchilarni farm qilish yo'llardan bittasi. Xo'sh, yana bitta 8 soatlik zadaniyani top qo'ysi, shun bilan videoyimizni shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Hozircha menga hech qanaqa rukovodstvo karo, ya'ni epic karta tushgani yo'q. Bu epic karta qanaqa karta desanglar, zadaniya qo'yishdan oldin har bitta dona jangchiga ushbu kartani qo'yib qo'ysangiz, vaqtini ekonom qiladi. Ya'ni 8 soatlik zadaniya qo'yib qo'ysangiz, 7,5 soatga qo'yib qo'yadi hamda zadaniyadan tushadigan qo'shimcha qanchadir dusha yoki tangalarni ham olib chiqib bera oladi. Xo'sh, o'rtoqlar, yangi boyning haftaligi mana shundan o'tdi. Haftalik juda ham yaxshi bo'ldi. Dushalarni chiroyli yig'dik. Zadaniyalar orqali reklamalar ko'rib, tangalarni ham chiroyli qilib yig'dik. Lekin afsuski oxirda qovunni yomondan tushirdik. Combat Cup to'plamini bu yerda boy berib qo'ydik.
Hoş endi nasip kılsa agar aynen yangi boyun sarguzaşlarını videolarını koyup çıkışını hoklasayla sizlerden ben bitti don iltimasım bor. Kanchi ko'p aktif bu seyle çünkü yarışa videolu koyup boraman. Sizlerden aktif menden ise video. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Videomizda min bor uzr, juda ham uzun bo'lib ketdi. Aybga buyurmaysizlar. Keyingi yangi boyning sarguzashtlarida uchrashguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.